Keyingi video obzorimiz sabzavot maydalagich mahsulotimiz. Mashinaga katta korobkada bo'ladi mana. Ichidan nimalar chiqadi? Asl ko'rinishi shunaqa bo'ladi mana. O'zingizlar joylashtirsangiz bo'ladi. Joyda turadi mana. Yerdan siqsalar bo'ladi. Mana nasatkalarni ham almashtirsalar bo'ladi. Mana qo'shimcha nasatkalari bor. Nima chiqarishiga qarab foydalansa bo'ladi. O'zini temirlari mana. Temiri unaqa sira sinib qoladigan nasatkalari. Oyoqlari qo'yiladigan. Asl ko'rinishi shunaqa bo'ladi. Xitoyning mahsuloti. Sira sinib qoladigan narsa emas. Siz oshpozlar ko'proq foydalansa bo'ladi. Любой mahsulotlaringni chiqazib beradi.